Navbatdagi обувница larimiz, poyabzal qo'yadigan tufli подставка larimiz. Без ruchkalik. Ko'rishinglar mumkin mana. Xudo xohlasa, oppoq, chiroyli fasonda tayyor bo'ldi. Unga сапог sig'maydi deganlar uchun uni mana ochgandan keyin o'rtasidagi palkasini shunday chiqarib olib qo'yadigan bo'lsak, bemalol katta сапог lar ham sig'ishi mumkin mana razmerlari. Xizmat qiladigan, xudo xohlasa. Yerdan balandligi 1,22 и razmeri 70 santimetr. Bularni ichlariga hop 3 qatordan tushadi, 6 tadan tushadi poyabzalimiz. Jami 18 ta poyabzal tushadi. Yonlari ensizligi 25 santimetr eni. 22 santimetrligini ham tayyorlab beramiz. 17 santimetrligini ham tayyorlab beramiz. Bir qatorli bo'ladi 17 santimetrligi. Kimga shunaqa poyabzal qo'yadigan подставка lar kerak bo'lsa, tayyorlab beramiz.